ahamiyat bering. Bu farizning erkagi. Lotinchida farizus vindizilus. Yoz kelishi bilan u issiqlikni chida olmay, haroratni pasaytirish yo'llarini qidirishni boshlaydi. Har yili bu vazifani bajarish uchun fariz konditsionerni oldiga keladi. Qarang, hozir bizni qahramonimiz bitta konditsionerni topib olib, u bilan tanishish jarayoniga kirishyapti. Agar u hozir konditsionerning tugmasini topa olsa, Farizning hozirgi avlodi eson-omon bu yozni o'tkazib olish imkoniyatiga ega bo'ladi. Har yili yoz paytida qizil kitobga kiritilgan farizlar qirilib ketmasligi uchun konditsionerlar xizmat qiladi. Ammo shuncha yildan beri konditsioner nima ekanligini bilib turib, unda qanday ishlash haqida hech bir o'ylab ko'rganmisiz? Agar yo'q bo'lsa, hozir sizga hammasini tushuntirib beraman. Salom. Bu Texnoplov. Men Sadullo Abdullayevman. Fariz boss. Davom etishimizdan oldin agarda kanalga yordam bermoqchi bo'lsangiz, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Ana o'shanda biz rivojlanishni davom eta olamiz. Konditsionerlar o'zi chimillar deb paydo bo'lgan. Agar bilmagan bo'lsangiz, hozirgi paytda chimillar uncha xavfli emas, lekin 19-asrda chimillar har xil kasalliklarni u yoqqa bu yoqqa olib borib yurishgan, odamlarga yuqtirishgan hammasini. Ayniqsa bezgak kasalligini tarqatib yurishgan. 1841-yilda doktor Jon Gori Floridada yashagan o'sha payt, agarda harorat pasaysa, chivinlar ham tarqalmay qolishini aniqlab qolgan. Va shu deb u keyin o'zining shifoxonasi uchun AQShning shimol taraflaridan muzni olib keltirishni boshladi va bu chivinlarni rostdan ham yo'q bo'lib ketish uchun yordam berdi. Lekin davlatning bir chetidan ikkinchi chetiga muz olib yurish u oson ish emas, erib ketadi doim. Shuning uchun 1851-yilda doktor o'zining haligi suvdan muz yasaydigan apparatini ishlab chiqargan. Yillar o'tib esa Willis Carrier degan odam gazeta chiqaradigan tashkilotga yordam berayotgan paytida qog'ozlarni namlikdan saqlab qolish uchun haroratni sovutadigan bitta apparatni o'ylab topgan. Keyin esa ana shu kashfiyotini u patent qilib 1915-yilda Carrier Engineering Corporation degan zavodni ochadi. Birinchi haqiqiy o'sha biz taniydigan konditsioner esa 1904-yilda St. Louisda bo'lib o'tgan taqdimotda odamlarga ko'rsatilgan. Odamlar bu kashfiyotni ko'rib, uni zavq bilan qabul qilib olishgan. 1947-yilda esa yaxshilab rivojlantirilgan birinchi 43 mingta konditsioner sotildi va hozirgi kunda esa har birimizni uyimizda bitta shu konditsionerdan turibdi desa ham bo'ladi. Endi esa tuzilishga kelsak, hozirgi kunda konditsionerlar ikkita blokka bo'linadi. Birinchi blok uyni ichkarisida turgan bo'ladi, ikkinchi blok esa uyni tashqarisida turgan bo'ladi. Tashqi qismini ko'rinishi esa mana manaqa bo'ladi va ko'pchilik uylarning tashqarisida mana shu bloklarni uchratsangiz bo'ladi. Doda va buvilarimizni uylarida esa faqat bir blokdan iborat konditsioner larni uchratsangiz bo'lar edi. Yarmi ko'chaga qarab turardi, yarmi esa uyga tiqilgan bo'lar edi. Fariz ham ba'zi bir paytlarda o'zining misolida mana mashnaq konditsionerlarni ko'rinishini tasvirlab bera oladi. Demak, qarang, qisqa qilib aytganda ichki tarafdagi blok issiq havoni o'ziga tortib oladi, tashqi tarafdagi blok esa mana shu issiq havoni ko'chaga chiqarib yuboradi. Lekin shu payt bitta savol tug'iladi, to'g'rimi? Agarda ko'cha issiq bo'lsa, uyga ichiga qanaqa qilib sovuq havo kiradi deb so'ragan bo'lishingiz mumkin. Sovuq havo bilan xonani ta'minlash uchun xladagent, ya'ni freon ishlatiladi. Freon bu shunaqa suyuqlikki, u agarda harorati oshsa, bug'ga aylanishni boshlaydi. Agarda sovsa, yana boshidan suyuqlikka aylanib qoladi va ichki blok bilan tashqi blok orasida u yoqqa bu yoqqa yuradi. Eslab qoldinglar, to'g'rimi? Freon agar qizisa yoki issisa bug'ga aylanadi, agar sovisa yana suyuqlikka aylanib qoladi. Xo'p, endi tashqi blokni ko'rinishi u ventilyator, qafasga o'xshagan kondensator va kompressordan iborat. Ichki blok ham xuddi shunday, bitta ventilyator va kondensatordan iborat. Xo'p, yo'limizni ichki blokdan boshlaylik. Demak, ichki blokning ichida joylashgan freonning sovug'ini ventilyator xonaga tashlab yuboradi-da, xonada joylashgan issiq havoni freonga berib yuboradi. Ya'ni freon xonaning issiq havosini o'ziga yig'ib oladi. Keyin freon unga berilgan issiq havo deb qizib ketib, bug'ga aylanadi va tashqi blokka qochib ketadi. Suradi o'sha. Birinchi bo'lib u kompressorning ichiga kirib ketadi. Kompressor esa uni bosimini ko'paytirib, haroratini yanada ko'paytirib yuboradi. 60-65 gradusgacha. Keyin esa ana shu 60 graduslik bug' tashqi blokning kondensatorga tushgandan keyin ventilyator ko'chani issiq havosini kondensatorga urishni boshlaydi. Tashqarida shu payt havoning harorati 30 gradus deylik, taxminan. Endi mana shu 30 graduslik havo 60 gradusgacha qizigan freon uchun past hisoblanadi. Va shuning uchun mana shu havo freonga urilganida freon
38 gradusgacha sovishni boshlaydi. Taxminan 38 gradusgacha. Men hozir aniq aytayotganim yo'q. Va xullas, ana shu freondan ajralgan ortiqcha issiqlik ventilyator yordamida ko'chaga chiqarilib yuboriladi. Xullas, freon kondensatorning eng pastki tarafiga tushib bo'lguncha harorat sovigani uchun u suyuqlikka aylanib bo'ladi. Va suyuqlikka aylangandan keyin u haroratini yanada ham tushirib beradigan ventilni ichiga kirib ketadi. U yerda suyuqlikka aylanib bo'lgan freonning bosimi yanada ham pasaytirilib, tashqariga taxminan 3 graduslik sovuqqina yarim bug' yarim suyuqlik bo'lgan freon chiqadi va darrov ichki blokka yuboriladi. İçki blokka. Ana endi nihoyat freonimiz xonaning issiq havosi bilan uchrashib, o'zini sovug'ini ventilyator yordamida xonaga otvoradi va issiq havoni o'zi bilan olib ketadi. Shu bilan tashqi blokka bo'lgan sayrini boshdan bajargani suradi. Vaqt kelib, xonaning harorati kerakli darajagacha sovib bo'lgandan so'ng, xonada o'rnatilgan indikator konditsionerni faoliyatini to'xtatib qo'yadi. Keyin agarda xonaning ichida harorat yana ko'tarishni boshlasa, o'sha indikator boshdan konditsionerni ishlatishni boshlaydi. Agarda endi konditsioner ishlash jarayonini tushunib olib, o'zingizga bittasini xarid qilmoqchi bo'lsangiz, yoki siz qizil kitobga kiritilgan bo'lib, konditsionersiz qirilib ketish ehtimoliga ega bo'lsangiz, Elmakon do'konlarida yoki elmakon.uz saytida eng hamyonbop narxlar bo'yicha 12 oylik muddatli to'lov yordamida istalgan bitta konditsioneringizni qo'lga kiritsangiz bo'ladi. Undan tashqari esa konditsionerni sotib olganingiz uchun sovg'a sifatida qo'lingizga bitta mini pechni kiritsangiz bo'ladi. Yozda konditsioner ishlatasiz, qishda esa mini pech ishlatasiz, qo'lingiz tiqib o'tirasiz o'sha. Nima kerak yana sizlarga? Zo'ru hammasi, to'g'rimi? Agarda qiziqib qolgan bo'lsangiz, havolani videoning tagida qoldirib ketganmiz va aytgancha Toshkent bo'yicha yetkazib berish bepul. Endi agarda qishda xonani isitish kerak bo'lsa-chi, unda qanaqasi ishlaydi konditsioner deb so'rashingiz mumkin. Javob: ishlash jarayoni xuddi shunday, faqat orqamachasiga. Xonani ichiga qizigan suyuqlik kiradi, issig'ini berib yuborib, o'zi bilan sovuq havoni olib ketib qoladi. Lekin har bir konditsionerda ham bu funksiya mavjud emas. Ba'zi birlari faqat sovutadi. Aytgancha, avtomobilning ichidagi konditsionerlar ham xuddi shunaqa ishlaydi va bitta narsani unutish kerak emas. Freon, har bir konditsionerning ichidagi freon vaqti bilan tugaydi. Chunki suyuqlikdan bug'ga, bug'dan suyuqlikka o'tib, freon sekin-sekin yo'q bo'lib ketaveradi. Shuning uchun har yili avtomobilingizda va uyingizdagi konditsionerlarda freonni to'ldirib turish kerak. Shunaqa gaplar. Keyingi mavzularda nimani ishlashini tushuntirib berishimni xohlashingiz haqida fikringizni yozib keting. Eng qiziq mavzularni tanlab, keyin vaqti bilan yoritib bergani harakat qilaman. Va o'zi bu safar ham hammasi tushunarli bo'ldimi, yo'qmi? Bu haqida ham yozib ketishingiz mumkin. Siz esa Texnoplov kanalida edingiz. Like bosinglar, obuna bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, farizlarni asrang. Могу только видео сейчас это. Да, пошли. Давай. Ты жарко, жарко тебе. Стой, ты забыл. Ватан. Длингизде бульсун кувончи гамы. Айтинг далаларда игелген лахза. Айтинг куёш конге ботып ёткенде. Ватан. Да, ватан. Ты жива. Китобларда эмас, кахозда эмас. Bo'zda yashaysizmi, Buxorodami? Siz bilan barobar u olsin nafas. Qo'y joyiga. Career Engineering Corporation. Не, в лицо. Тише. Готов? Было? Схемаге келсак. Всё. Так, ноги опусти. Берони дозы. Сыно каққашоны. Аммо сиз бошида алалар айтинг, ватан туйғусини солинг юракка. Тимур. Айтинг далаларда игелган лахза. Айтинг куёш конге ботып ётканда. Ещё было. Сейчас. Тургузып гапыртырга, гапыр койдум.